Olima Tojiboyeva Namangan viloyatida tug'ilgan. Yoshi 11 da 3-chi musiqa maktabida tahsil oladi. Sportning gimnastika turi bilan shug'ullanadi. Ha degan javobni beraman. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizga ha javobini beraman. Rahmat. Sog' bo'ling. Endi bu hozirgi ijro etilgan qo'shiq akademik vokalga kiradi-da. Siz doim shunday yo'nalishda ketib, shunday yo'nalishda ishlayapsizmi yo boshqacha qo'shiqlarni ham aytasizmi? Men asl ismim mustaxassisligim Dutor. Estrada bilan shug'ullanaman. Bu akademikda ijro Akademik ijroyimga yarim yil bo'ldi. Ha, yarim yil bo'pti. Estrada yo'nalishida qanday qo'shiqlaringiz bor? Ozgina bitta parcha aytib bera olasizmi, kichkinagina? Aytib bera olaman. Qani? O'zbekiston. Osmonlar keng yurtim, qadri baland chun yurtim, ming bitaba hodir ya. Bir o'g'lonni teng yurtim tuprog'i zar tilaqdur qatra suv ishvaldur yetti yurt go'zaliga bir qiz teng kiladur O'zbekiston diyorim rahmat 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 Ana bor ekan u. Mana shu yo'nalishda aytishingiz kerak. Undan ham yaxshi bo'lardi. Mana shunga haliga nima deydi, avans qilib men ham ha javobini beraman. Mana shu o'zingizning ovozingiz bilan ayting. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Hozir mana sizga qarab turib hayratlanyapman-da. Mana shunday kichkinagina bir jussadagi qizdan qo'ng'iroqdek ovoz chiqib kelyapti-da. Daromadida boshlanishda ham chiroyli boshladingiz, undan keyin avjlarda hozir osilib qolsa kerak desam, bemalol yana tepaga ham qarab ketyapsiz. Demak, sizda o'sha qobiliyat, ovoz bor ekan, Xudoim bergan, lekin ehtiyot qilishingiz kerak asal qizim, xo'pmi? Sizga mana aytadigan gapim ha. Rahmat. Rahmat.